Ziyat soğuk. Şu derecede sık olgen, ana hazır gradın üstündeyimiz maksimum 50 kursatadı. Hazır bu 50 tanem yukarıda. Dünya bo'ylab kuzatilayotgan anomal jazirama issiq ob-havo O'zbekiston uchun ham yangi muammoli vaziyatlarni keltirib chiqarmoqda. O'zgidromet tarqatgan xabarlarga ko'ra, 17-22 iyul kunlari O'zbekistonga Turkmaniston orqali Erondan issiq havo oqimi kirib kelishi sabab kunduz kunlari havo harorati keskin isishi va mamlakatning ayrim hududlarida +47 darajagacha ko'tarilishi kutilmoqda. Namanganda Farg'ona vodiysida shu darajada issiq edi. Vafot arablarda undan ko'rasizlar. Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekistonda havo haroratining keskin oshganligi bilan bog'liq video va foto tasvirlar keng tarqatilmoqda. Aholi O'zgidrometning issiq ob-havo bilan bog'liq rasmiy ma'lumotlarini shubha ostiga olib, haqiqatda havo harorati rasmiy ma'lumotlarda ko'rsatilgan raqamlardan ham yuqori ekanligini iddao qilishmoqda. Vafot taraflarda balki qumli zonalarda, cho'l zonalarida 60 ta yuqori bo'lishi ham mumkin. Namanganda shu bilasizlar, respublikaning eng bahobo joylarida shu darajada issiq. O'zbekistonda 3 kun davomida kuzatilayotgan anomal jazirama munosabati bilan tez tibbiy yordam xizmatiga qon bosimi ko'tarilishi, nafas qisilishi, astma tutilishi va boshqa surunkali kasalliklar shikoyati bilan 130 mingdan ortiq murojaat kelib tushgan. 4 mingdan ortiq fuqaro kasalxonaga yotqizilgan. Ko'pchilikni qiynayapti lekin. Ko'pchilikni men o'zim ham mana uydan chiqmayman. Hozir o'ziga zo'ra ketyapman ostanovkaga yetib olib. Asuli menimcha ko'pchilikka ta'sir qilyapti. Men o'zi uchotni kasalman. Davleniya, gipertoniya, keyin yuram kasal. Shunga hozir dorimni olib, ichib olib, uyga ketaman deb qaratosh turaman-u. Yura olmadim, avtobusga chiqa qolay deb shu avtobusga kelayotgandim. Tarmoq foydalanuvchilari jazirama issiq havo sharoitlarida hukumat idoralari tomonidan aholiga tegishli kompensatsiya berish, ularning mehnat soatlarini ushbu muddatda qisqartirish takliflarini ilgari surmoqdalar. Tarmoq faollarining ushbu chaqiriqlariga davlat idoralari tomonidan tegishli munosabat bildirilganligi yo'q. Endi sharoitga qarab odamlar shu uyda o'tirishdi, konditsioner bo'yida. Yani bıxlı özünü sıktan saklıyordu. Yani bize de ki pensiyoner adamla şu suyunu boyuna varıp az yine nakli. Yani buradan başka çömel edilen cahimiz yok. Oldun kansiyonumuz ki üzerinde böyle. Bu da çömel aldık. Yani hazır bitti maçta yani az yine mesela ruhsat bir koyuşken. Başka yani ilacımız yok. Şu yani sudan saklanan şu şöttekeli dam alamıyoruz. Uyda konditsionerdan foydalanyapmiz. Tinmay ishlayapti. Kechqurunlari o'chirib qo'yyapdik, lekin hozirgi kunda 2 kun emas, 3-4 kundan beri o'chirmasdan uxlashyapti. Ko'proq shu farzandlarimiz issiq, keyin kujoklarga boshlab turli xil ular qiynalishyapti. Oldin metro salqin bo'lardi, metro ham issiq deb shunaqa aytib o'tishyapti ular. Issiq ob-havo sabab mamlakat bo'ylab elektr energiya ta'minotidagi uzilishlarni ham kuzatish mumkin. Energetika vazirligi anomal issiq kunlarda iste'molchilardan elektr tokidan imkon qadar tejamkorlik bilan foydalanishni so'rab chiqdi. Issiq ob-havo davlat eksportining asosiy manbalaridan hisoblangan qishloq xo'jaligi ekinlariga ham o'z salbiy ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Xususan O'zbekiston qishloq xo'jaligi vazirligi anomal issiq haroratli kunlarda dala sabzavotchiligi hamda mevali bog' va uzumzorlarda qilinishi zarur bo'lgan tadbirlar bo'yicha dehqonlar uchun o'z tavsiyalarini e'lon qildi. Jazirama issiq ob-havoga mamlakatdagi ekologik vaziyat ham o'z ta'sirini o'tkazmoqda. Xususan, yillar davomida shaharlar hududlaridagi minglab mavjud ko'p yillik daraxtlarning kesib tashlanganligi va ko'plab yashil hududlarning yangi qurilishlar hisobidan kamaytirilganligi issiq havoga qarshilik ko'rsatishni ham qiyinlashtirmoqda. Keskin jazirama issiq haroratlar sabab Yevropa mamlakatlarida yuzlab odamlarning o'limi haqidagi rasmiy ma'lumotlar mavjud. O'zbekistonda bu kabi o'limlar statistikasi haqidagi ma'lumotlarni oshkor etish Sog'liqni saqlash vazirligi amaliyotiga kiritilmagan.